Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Chinoz Uskalan yashadi muxlislari. Yangi yo'l qo'y bozor ko'tdik. Qo'ylarni yaqinda videoda qilamiz. Ekrandan uzoqlashmasdan like'larni bosib, obuna bo'lgan obuna bo'lib qo'yamiz. Bizlar yangi chiqqan videolarni birinchidan ko'rishga muyassar bo'lsa, boshladik, ketdik. Hormanglar, assalomu alaykum. Yirik qo'y sotilyapti mana. Toraziga qo'ydinglarmi? Ha, ha. 3 kilo. 3 kilo qo'ydilar. 3 kilo. Gap bor. Necha yosh aka bu? Yoshini so'ramadik. Qancha so'rashyapti? 400 dollar berdik, bermayapti. 400 dollar bermadim. Qancha so'rashyapti o'zlar? 5.5 bering deydi. Voy, gap bo'lishi. Mana shu qo'chqor 400 dollar berishyapti. Gap, qo'chqor zo'r, sog'lom qo'chqor-a. Qo'chqor 100 kilolik qo'chqor mana. Gap bo'lishi. 5.5 so'rayapsizlar? 400 dollar berishyapti. 400 dollar berishmadi. 51 berdi. 400 dollar. Gap bo'ldi. Mana bozorlarni bersa charchamaydilar. Assalomu alaykum. 7 bilan kami bor. Bu 100 kilo oshiq bor, 100 kilo bor-a? Yo'q, 110 dan oshiq. 110 nagisi kattasi. Yo'q, 7 million kami. Maydalar qancha? Maydalar 4 dan kam. Demak, 4 milliondan 7 milliongacha kami bor. Mana qo'shqonlarni xo'rozi chetda ekan. Yangi yo'l qo'y bozoriga kelyapsiz akalar. Qancha qildi bozor aka bularni? Bozor qancha qilishdi? 6 dan beryapti. 6 dan bermadik. Mana shu boshqa o'tdi ekan. Gap yo'lagi mana. Gap yo'lagi. Mashina shu narxmi? Bozorlar zo'r, bozorni bersa oqa charchamaylar. Hurmatli obunachilar, mana afg'on qo'ylari keldi yangi qo'y bozorida. Egasi ham afg'on. Oka, urg'o ikkala sog'liqa bular? 7 million bo'lgan. Yiliklari zo'rlar. Ikkalasi 10 million so'rashyapti, 7 million qilishyapti. Akamiz olib ketdi mana. 2 million boshgan, 6 ham. 7 kerakdi, 8 ga bo'lmaydi. Hali bo'lmaydi, bo'lmaydi. Istamaganingiz otingiz. Gap yo'q. Men olmayman, buni bilaman, shuncha aytdim. Kim bunga qilamiz? Afg'on qo'ylari keldi. Esma qildi shuradagi. Gapdimi? Zo'r savdo qildi. Bitta qiyma qo'yib ber. Gapni olsanga. Chempionlarmi? Aytaman. Vali bozorlar bezor, charchamaydi. Assalomu alaykum hurmatli, mana qo'chqorlar olami. Yiriklari zo'rlarga. Aka, bular qancha so'rayapsiz bularga yiriklarga? 6.5. 6.5 milliondan kami bormi? Qayerda qo'ylari? Yangi yo'l qo'ylari. Mana qo'chqor zo'rlar. Bozor qancha qilishdi bular? 5.5 dan bermadingiz. Ishi buzganmi? Mana shular nechga chiqadi, shivoy bes? Qaraverdi. 100 chiqadimi? Oshada 100 dan. Gap yo'q. 5.5 dan berishmadi, qo'chqorlarni zo'r edi. 3 dan olib ketdi. 3 bosh. Qo'chqor zo'r ekan, gap yo'q. Yeb ishlari zo'r, 3 kilo qo'chqorlar mana. 5.5 dan berishmadi. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi aka? Qoldirmaysiz. Aka, o'zlarini oldiradi. Aka, bozoringizni bersin, charchamay kuningiz xayrli, sog' bo'ling aka. Hormanglar, assalomu alaykum. Qo'chqorlar sotilyapti. Gap yo'q. 5 boshmi aka? 5. Gap, qo'chqorlar zo'r bo'lgan ekan. Mana shular qancha chiqadi bu zivoy oyoq? 3 dedi. Tirik vazni qancha chiqadi? 90 kilo atrofida. Yebi qayerda qo'ylari? Paxtadan, yetti toshga. Chinoz tumani paxtadan. Yeb ishlari zo'r ekan. 90 kilolik qo'chqor sotilyapti. Bularga qancha so'rayapsiz? 5.5 milliondan kami bor. Qiziqqanlarga mana. 5.5 milliondan kami. Bozor narx qildimi? Qancha qilishdi? 4 atrofida. 4 bilan bildi. Demak, 4 million atrofida qilishdi, berishmadi. 5.5 dan kami bor deyishyapti. Chinoz tumani paxtadan mana.
Qiziqarlarga nomer qoldiramiz do'stim. Ayting nomeringizni. Qo'chqor olaman qidirib yurganlarga, to'y to'y qilaman deganlarga 97 723 37 63 aloqa chiqasizmilar? Akmal. Akmalga aloqa chiqasizlar, xudo xolasa mana shu qo'chqorlar sotiladi 90 kg atrofida qo'chqorlar. Kelishtirgan joylar bor deb shu xudo xolasa mana. Do'stim, bozoringizni bersa charchamang. Uzrotdim. Mana. Kishi qo'shqorni baraka bo'ldi. 7 million 300 ga baraka bo'ldi. Barakasiz, o'zingiz zo'r qo'shqor oldingiz. Ko'rishdan olayapmiz qo'shqorlarni. 7 million 300 ga mana baraka bo'ldi. Oke, barakasini bersa charchamaylar, oke. Hormatli assalomu alaykum. Qo'zilar qancha ot aka? Maydonlar qancha? Maydonlar 11. Umriya, qatarlar jeringlar. Qatarlar 14 dan qilyapti. O'z qancha so'raysiz? O'z qancha so'raysiz? 1.5 dan kam bo'lmi? 1.5 dan kam bo'lar ekan. Mani Bir bilan 700 ga kam bo'lar ekan. Bozorlar bilan sarchamaylar. Assalomu alaykum, xorbay. Men bo'ldim. Mamu bilan? Mamuna. Kasoda qo'chqora bular? Qo'chqora. Qancha qolsa ekan to'g'ri, savdo qil. 18 ga baraka beradi. Yo'q, mayli, mayli. Qancha so'raysiz o'zingiz? Ha, o'zingiz qancha? 20 ga so'raysizlar? Yo'q, yo'q. To'g'ri, qancha qolsa o'zingiz? 700. Ikkalasi bir joyda. Bo'ldi, bo'ldi. 20 ga so'rashyapti ekan. 300 ga beradi ekan bir joyda. Qayerga qo'yiladi bu? Abroq qildirsa qolib, ha, yangi yo'l qo'yilar edi. Bozorlar bilan narsa bo'ldim. Ey, xorbay, assalomu alaykum. Qo'zi qo'chqorlar qancha bo'ldi, aka? Aytilishi 30 ga. 31 ni so'rayapsizlar. Qayerga qo'yiladi, aka? Surxondaryodan keldinglar. Yebishlari tarjoniga javob bormi? Xohlamasa. Do'xolsa ko'rib tekshirib olishaveradi. Bozor qancha qildi, aka? 27, 26. Mana shu qo'chqorlaringiz bor, mana shu ko'rib turganlar. Tirik vazni qancha chiqadi? Sotganimiz yo'q. Premerni bormi? 40 kg, 50 kg. Ha, chiqadi. Chiqadi. Surxondaryodan kelishdi akalarimiz. Yebishlar zo'r deyishyapti, ana. Oke, bozorlarni bersa charchamay, oke, kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'ling.